Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakîn. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz din kardeşlerimiz, aka ukalar, apa singiller, atakhan, anakhanlar, ferzantlar, barchalaringizni kirib kelayotgan ulug' bayram Eid al-Adha Qurban bayrami bilan chin qalbdan muborakbod etishga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu bayramni barchamiz uchun quvonch bayrami, shodixurramlik bayrami, ibodat bayrami, taqvo bayrami. Alloh subhanahu va taoloning yo'lida barcha narsaga tayyorgarlikni izhor qilish bayrami bo'lishini nasib etsin. Alhamdulillah, bu yil ushbu buyuk bayram biz uchun juda quvonchli bir paytlarda kelmoqda. Mana haj oyini avvalgi kunlaridan boshlab e'tiqodli, taqvoli insonlar, imkoni bor mu'min musulmonlar dinimiz ta'limoti asosida ibodatlarni kuchaytirdilar. Yilning eng afzal kunduzlari bo'lmiş bu muborak 10 kunlikda ko'proq ajr savob to'plab olish payidan bo'ldilar va bo'lmoqdalar. Ana shu e'tibordan ko'pchilik ibodatni yana ham ziyoda qildilar. Allohning zikri, Qur'oni Karim tilovati, imkoni topganlar roza tutish va boshqa xayr ehson ishlarini ko'proq qilib, bu yilning eng muborak kunduzlaridan foydani ko'proq olish, ajr savobni ko'proq to'plab qolish ma'nosida harakat qilmoqdalar. Alloh subhanahu va taolo barchalarini qilayotgan harakatlariga barakat bersin. Bu aziz kunduzlardan unumli foydalanishda o'zi yordamchi bo'lsin. Mana ertaga Arafa, so'ng Eid kunlari yaqinlashib kelyapti. Arafa kuni yilning kunduz kunlarining eng afzali hisoblanadi. Duo qabul bo'ladigan kun hisoblanadi. Hojilarimiz barchalari ihromda o'zlarini xoru zor tutgan hollarida Arafat tog'ida, sahrosida hajning asosiy ibodati Arafatda vaqf bo'lish ibodatini ado etadilar. Ana o'sha yerda duolar bo'ladi. Ularning hammasi xayr barakaga sabab bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Arafatda turgan hoji bandalarini ko'rsatib, o'z farishtalari oldida faxrlanadi. Hajga bormagan mu'min musulmonlar ham Arafat kunida qancha duo qilsalar, ibodat qilsalar, zikr qilsalar, xayrli, savobli ishlarni ko'proq qilsalar, shuncha ko'p ajr oladilar, savob oladilar, xayr barakaga sabab bo'ladilar. Shuningdek, Arafa kuni kechqurib, hayit kuni kechasi bo'lganda ham nihoyatda fazilatli fursatlar boshimizga keladi. Ana o'sha Eid kuni, hayit kunining kechasi, ertaga hayit degan kechani ham ibodat bilan o'tkazish, Alloh taoloning kalomini tilovat qilish, zikr qilish, foydali ishlar bilan mashg'ul bo'lish nihoyatda yaxshi bo'ladi, xayr baraka bo'ladi. Namozlardan keyin takbirlar aytiladi. Hayit namozini o'qish yana ham savobli ish. Bizni hayitlarimiz ma'naviy hayitlar, ma'rifiy hayitlar, taqvo hayiti, ibodat hayiti bo'lganligi uchun hayit kunimizning asosiy marosimi buyuk hayit namozini o'qish bo'ladi. Ana o'sha yerda ham musulmonlarni ommasi jamlanadi. Duolar, fotihalar bo'ladi. Ko'pni duosi ko'l deyilganidek, ana o'sha duoga hozir bo'lishni o'zi, jamoat bilan hayit namozining o'qilishini o'zi juda katta ajr savobga
sebep bo'ladi. Ana namazdan qaytgandan so'ng qurbonlik atagan mu'min musulmonlar Alloh subhanahu va taoloning roziligi yo'lida har bir narsani o'z zotga qurbon qilishga tayyorgarlikni ramzi haqida ramzi sifatida o'zlari atagan hayvonlarni qurbonlikka so'yadilar, qon chiqaradilar, ana o'shandan ajr oladilar, savob oladilar, xayr barakalarga sabab bo'ladilar. Albatta qurbonlik qilishga muyassar bo'lish ham har bir banda uchun katta baxt, xayr baraka hisoblanadi. Hayit kunlari o'sha qurbonlikni go'shidan, yana boshqa xayr ehsonlardan ehtiyoji bor kishilarga tarqatish, ko'pchilikni ko'nglini olish, xursand qilish, bolalarni xursand qilish, keksalarni xursand qilish, bir-birini xursand qilish ishlari nihoyatda savobli, xayr barakali ishlardan hisoblanadi. Barchamiz ana o'sha ishlarni fursatni g'animat qilib, ko'proq qilib qolish paydan bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchamizga bu kunlarni muborak qilsin, xayrli qilsin, ajrini, savobini ko'p bo'lishini nasib etsin. Hammamizni yana qayta-qayta shu hayit bayramlariga erishishimizni quvonch bilan, xayr baraka, ibodat taqvo bilan bu hayitlarni qator-qator yana ketma-ket o'tkazishimizga o'zi yordamchi bo'lsin. Yana bir bor siz azizlarni barchangizni Qurban hayiti bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bu hayitni Alloh taolo barchamizga barakotli qilsin, xayrli qilsin, hammalarimizni sog'-salomat, tinch-omon qilsin, turli balo-ofatlardan, xavfu xatarlardan o'zi asrasin deya duolar qilib qolaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.